Ha, yurib yurib mana yonboshdan chiqib ketmaymizmi? Shukur. Yaxshi. Hammasi nazorat ostida. Bo'ldi. Voy, sizlarga aytdim, 20 000 beray, uni o'chiringlar deb qo'ymaysizlar. O'zingizga nozbonni qilib Ye, aka ketdi-ku. 15 000 qo'yman. Aka yomon shu sir ekan. Shapka papka. Telefon ushlasa bo'ladimi? Telefon olib ketmasa kerak. Ha? Telefonda mana ko'rib olasiz. Sizlar uchun deydi-ku. Qanday o'tirish kerak, nima qilish kerak, nimalar Qo'yasiz, oyoq chiqarasiz, tamom. Bo'ldi, hech narsa qilmaymiz. Tormoz muftasi ichida. Ichida. Bismillah. Mana ushlang qo'lingiz bilan. Ha. Buni shuncha. Bittasini qattiq ushlang, oyoqni ko'taring. Asosi oyoqni ko'taring, oyoqni ko'taring. Ha, bo'pti, ketdik, ha, rahmat. Как что yetib keldik, do'stlar. Shunday qilasizlar. Oh. Voy, apasi oyoqni ko'tarish kerak ekan bunda, самое главное. Oyoqni ko'tarmasalaring, oyoqlaring mana unga tegib aylanib ketishlaring mumkin. Fuh, как что zo'r. Nima qilaverasizlar? Tushdik, hammasi joyida. Mana yosh bolalarga ham hammasi bor ekan.